بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmakını bizlerge farz kılan Allah Teala'ya hamd senalar bolsun. Ramazan ayının keçelerini bedar otkazmakını bizge sünnet kılgan Habib Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavatu durudlar bolsun. Allahümme la sahla illa ma cealtahu sahlan ve in şe'te cealtel hazne sahlan bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Murabata sözü Rabb sözünden alıngan bulup bağlamak manasını bildiredi. Rabbata degeni bağlasınış. Murabata degeni özü aslida fiqhda vatan çegarasını qoruqlab, ulovlarını, otlarını bog'lab, boqib, mabodo düşman vatanga hujum qilib qolsa, chegarani qo'riqlash niyatida turgan kishilarga murobitlar deyiladi va ularni amalini ham murobata deyiladi. Qalb pokligida, ruh tarbiyasida, axloq sayqalligida bu so'zni ishlatilishdan maqsad, demak, qalb bir qo'rg'onga o'ralib turibdi. Unga shayton hujum qilib qolish xavfi bor. Mabodo hujum qilib qalbga ega chiqib qolsa, shayton insonni yo'ldan chiqaradi, halokatga boshlaydi. Shuning uchun murobata bo'lish kerak. Shaytonning hujumidan qalbni saqlash kerak, uni ana shu chegarasini qo'riqlash kerak. Mana shu amalni murobata deyiladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari murobatani qalbni Allohning roziligi yo'lida ibodat borasida doimiy ravishda yaxshiliklarni qilish uchun bog'lash deb ta'rif qilganlar. Ana shu ta'rifda qalbni doim bog'lab turish, hakilab ketib qolishidan saqlash, shaytonning izmiga tushib qolishdan saqlash ishlari bir necha maqomlar bilan yuzaga chiqishini mashoyixlarimiz ta'kidlaydilar. Ana shu maqomlardan birinchisi, maqom deganda bir insonda doimiy sobit turadigan sifatga aytiladi. Har doim bo'lishi kerak. Bir kun bo'lib ertaga yo'q bo'lib qolsa bo'lmaydi. 10 yil bo'lib 11-chi yil yo'q bo'lib qolsa ham bo'lmaydi. Doim ertayu kech sifat tarzida turishi kerak. Ana shu maqomlardan bittasi mushorata deyiladi. Mushorata so'zi shart so'zidan olingan bo'lib, ikki taraf orasida shartnoma tuzishga aytiladi. Bu istiloh o'zi aslida bay tijoratda ishlatiladi. Bir tojir o'zining savdosini yuritish uchun sherik chorlaydi. Sherigi bilan shartnoma tuzadi. Kerakda manda mol bor, mulk bor, sanda amal bor. Ikkovimiz sherik bo'lib bir tijorat yuritaylik. Mani senga shartim bu deb aytadi. Men senga har kuni ertalab ombordan mol olib beraman, qo'lingga tutkizaman, narxini aytaman, sen olib borib buni sotasan, keyin kechqurun kelib menga hisobot berasan. Ikkovimiz o'tirishib solishtiramizda, foyda ko'rdingmi, zarar ko'rdingmi? Foyda ko'rsak qanchasi senga yo qanchasi menga, hammasini hisob kitobini qilamiz. Shartlashdingmi desa, bo'ldi, men sizni shartingizni qabul qildim, shu ishni qilamiz desa, ana o'sha sheriklik ishi ikki taraflama shartnoma asosida boshlanadi, davom etadi. Qalb pokligidagi shartnoma insonning aqli bilan nafsi orasida tuziladi. Insonning aqli tojir. Alloh taolo unga Qur'on nozil qilgan, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ta'limotlari kelgan, hammasi o'zida turibdi. Yaxshi nima, yomon nima, savob nima, gunoh nima, qaysi ish farz, qaysinisi vojib, qaysinisi sunnat, qaysinisi mustahab, hammasini biladi. Nafs esa shularni qilmaslikka yo'l axtarib turadi. Havoyi nafsni uchishi bor. Shahvatga orqasidan yurishi bor. Dangasalik qilishi bor.
ana aql aytadiki og'ayni unaqa qilma, keyin ikkovimiz shartnoma tuzaylik, manda mana hamma narsa bor, qur'onni oyatlari bor, payg'ambarni sunnatlari bor, shariatni ahkomlari bor, sani o'zingga yaxshilik kerak, daromad kerak, keyin shartnoma tuzamiz, shartnoma sen bilan mani oramizda bo'ladi. Man bir kunlik umrni savdoga qo'yaman. Mani tijorat molim umrimdan iborat. Bir kunlik umrimni senga shartnoma asosida tijoratga beraman. Sen man aytgan bo'yicha farziga, vojibiga, sunnatiga amal qilib shu kunni o'tkazasan, tijoratini qilasan. Kechqurun ikkovimiz o'tirib hisob-kitob qilamiz. Ana shu tarzda nafsni jilovlab turish yo'lga qo'yiladi. Aql Alloh o'ziga bergan farosat bilan, tafakkur bilan, Qur'on oyatlari bilan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari bilan, shariatning ahkomlari bilan nafs ila shartnoma tuzib, nafsni to'g'ri yo'ldan boshlashni paydan bo'ladi. Tijoratni sheriklik asosida qiladi. Uni zarar tortirishiga yo'l qo'ymasdan doim foyda kasb qilishi uchun chorlab turadi. Ikkinchi maqom muroqaba maqomi bo'ladi. Muroqaba degani raqobat qilish, ya'niki ziyraklik bilan juda qattiq bir narsani nazoratga olib kuzatib turish. O'ta ziyraklik bilan e'tiboridan hech narsani qochirmasdan kuzatib turish. Ruhiy tarbiya bobida bu, demak Alloh subhanahu va taolo o'zining o'tkir nazari bilan bandani kuzatib turganligini banda his qilib turishi har lahzada. Bu haqiqat Qur'oniy haqiqatdir. Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'onda aytib qo'ygan: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim va kana Allohu alaykum raqiba." Alloh sizlarga raqib kuzatuvchidir. Hamma narsani bilib turibdi, kuzatib turibdi. Nima qilyapsizlar? Kattayu kichigini hammasini o'lchab turibdi. Hatto ko'zga ko'rinmaydigan zarracha bo'lsa ham Allohni kuzatuvidan qochmaydi. Hattoki qalbingizni ichida birovniga aytmay turgan siringiz bo'lsa ham Allohning bilimidan chetda qolmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam muroqaba to'g'risidagi hadislardan birida aytadilarki, ihsonni ta'riflab, anta abudallohi ka'annahu ka'annaka tarahu va in lakum va in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihson shuki, Allohga sen xuddi u zotni ko'rib turganingdek ibodat qilmoqing. Agar ko'rishga qodir bo'lmasang, Alloh seni ko'rib turgandek ibodat qilmoqing. Ana birinchi bosh vazifa, Allohga u zotni o'zini ko'rib turgandek ibodat qilishga bandani qurbi yetmasa, ikkinchisiga majbur. Alloh uni ko'rib turganligini zinhor va zunhor unutmasligi kerak. Ana shu his bilan, ana shu sezgi bilan, ana shu majburiyat bilan yashagandagina banda Allohni kuzatib turgan muroqabasini yo'lga qo'ygan bo'ladi. Ana muroqaba ana shundoq buyuk narsa. Bandani biror lahza tark etmaydigan xususiyat bo'lishi kerak. Muroqabani albatta keyin alohida o'rganiladi, lekin hozir bir ta'rifi ma'nosida bu gaplar aytib o'tilmoqda. Mashoyixlardan bittalarini yosh shogirdlari bor ekan. Ustoz o'sha shogirdga alohida e'tibor berib, hurmat qilar ekan. Boshqa kishilar, xususan ustozning sheriklari bunga qarshilari kelar ekan. Biz axir mashoyixlarmiz. Bizi oldimizda bu bolachani muncha hurmat qilasiz, degan e'tirozlargacha gap borib yetar ekan. Shunda ustoz bir kuni o'sha e'tirozchilarga ham, haligi bolaga ham qo'liga bittadan qush, bittadan pichoq beribdilar-da, sizlardan iltimos,
Her kişi özü alahıda barıp, hiç kim körmeydigan yerde şu kuşunu soyup, tazelap kesin. Keyin oturup, naşı pişirip yiyip bir sohbet kılamaz. Sizlerinin tartışı meselelerini yiyeceğimiz. Hamma her kayaka tarkap getip de, malum bir müddet oturup de, ondan keyin hamma kelip yana ustazının huzuru da yıkılıp de. Nima bo'ldi? Mana soyduk, ap geldik, mana bunuki, mana bunuki. Desa haligi bola tirik kuşunu ko'rsatdi. Ha? Nimaga so'ymading? Ha, o'zingiz birov ko'rmaydigan joyda so'y dedingiz-ku. Ha, dedim, mana bular so'yib kelibdi, sen nimaga so'ymading? Alloh ko'rmaydigan joyni topolmadim-da, shuning uchun so'ymadim dedi. Shunda hech gapsiz haligi odamlar bo'ldi. Bu bolaning hurmatini qilavering deyishgan ekan. Ya'ni o'zlarining nuqsonini sezgan. O'sha kichik bolani Alloh muroqaba qilib turish hissini o'zlarida yo'q ekanliklarini tan olishgan. Demak, muroqaba mana shu shaklda bo'lishi kerak. Raviylar hadis ilmini ustozlari rivoyat qiladilar. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Makka-i Mukarramaga tomon Madinadan safarga chiqqan ekanlar. Shaharga yaqinlashib qolganda nihoyatda qattiq qorong'i bir joyda qolishgan ekan. Bir vaqtida shitir-shitir ovozlar eshitilib qopti. Qarasa bir cho'pon ko'p qo'ylarni haydab kelyapti. O'zining boqib yurgan qo'ylarini haydab kelayotgan ekan. So'rashibdi. Keyin Hazrat Umar aytibdiki, qo'ylaringdan bittasini bizga sot, debdilar. Haligi cho'pon men qulman debdi. Men qulman degani qo'y meniki emas, xo'jayinimniki, men boqib yuribman. Meni haqqim yo'q qo'y sotishga. Hazrat Umar aytdilarki, sinash uchun nima der ekan deb, xo'jayiningga bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan debdilar. Haqiqatan qorong'i, hech kim yo'q. Bittasini sotib, pulni kissasiga solsa-yu, ertaga xo'jayinga bitta qo'yini bo'ri olib qochdi kechasi desa, kim uni izlab topadi? Lekin haligi qul Hazrati Umar xo'jayiningga bo'ri yeb ketdi deb qo'yarsan deyishi bilan Alloh qayerda dedi. Ayni Alloh dedi. Shunda Hazrati Umar jim qoldilar. Tan berdilar haliginga. U qo'yini haydab ketdi. Raviy aytadiki, ertasiga Hazrati Umar turib namoz o'qigandan keyin birinchi qilgan ishlari o'sha qulni topish bo'ldi dedi. Izlab topdilarda egasiga aytdi, "Necha pul so'raysan, men shuni hozir sotib olib ozod qilaman" dedi. U aytganini berib, qulni ozod qildilar. Keyin qulga aytdi, "Ey bola, sen dedi, bir og'iz gaping uchun bu dunyoda ozod bo'lding. Alloh xohlasa shu gaping uchun u dunyoda ham ozod bo'lasan" dedi. Allohning muroqabasini sezish ana shu darajada. Qorong'i kechaning ichida bepoyon cho'lning o'rtasida hech kim ko'rmaydigan joyda bir qora qul haligacha nomini birov bilmaydi. Otasi kim, onasi kim bilmaydi, xo'jayini kim bilmaydi, lekin tarixga kirdi. Bu dunyoda bir og'iz muroqaba so'zi aynalloh degani uchun ozod bo'ldi. Va Hazrati Umarning bashoratiki, oxiratda ham ajab emaski, do'zaxdan ozod bo'lsa. Sahl ibn Abdulloh degan buyuk zot o'tganlar. U kishi aytadilarki, "Mani tog'am juda ko'p ibodat qilardilar. Chamasi 3 yoshlik bola edim. Kechasi tog'amni ibodati paytida uyg'onib ketib, tomosha qilardim ibodatini. Mani bu holimni ko'rdida, tog'am oldimga kelib, "Sahl, qalaysan?" dedi. "Ha, yaxshiman." "Shu kechalari uyg'onyapsan-a?" "Har uyg'onganingda 3 marta Alloh men bilan, Alloh meni ko'rib turibdi, Alloh meni bilib turibdi" deb qo'ygan. 3 marta aytgan, xo'pmi? "Ha, xo'p." "Bir necha kun shuni aytdim" dedi. Keyin tog'am kelib, yana sinab ko'rdilar. Keyin aytdiki deydi, "Mana shu narsani halovatini o'zim men kichkina bo'lsam ham sezdim." Ma'lum bir muddatga yetganda tog'am aytdi, "Sal, ha. Alloh sen bilani, ha. Alloh seni ko'rib turibdi, ha. Alloh seni bilib turibdi, ha. Endi shu sen bilan bo'lgan Alloh
seni ko'rib turgan Alloh, seni bilib turgan Allohga gunoh qilishing joizmi dedi. Yo'q, dedim, bo'lmasa gunoh qilma. Ana shunday o'stim dedi. 6 yoshimdan Qur'onni yodladim. Undan keyin boshqa ibodatlarni qildim. Mana bugunga kelib kimsan Sahl ibn Abdulloh degan bo'ldim dedi. Ya'ni bolalarda ham mana shu tuyg'uni Allohning kuzatib turishini, ziyratlik bilan bandasini har tarafdan demak tekshirib turishini his qilish tuyg'usi, muroqaba har bir bandada bo'lishi kerak. Shunda nafsi pok bo'ladi, ruhi baquvvat bo'ladi, axloqi sayqalarakan bo'ladi. Bu boradagi maqomlardan yana biri muhasaba. Muhasaba degani hisoblashish degani. Hisoblashish. Demak, Alloh subhanahu va taolo hisoblovchi. Ko'pgina Qur'onni oyatlarida, kana Allohu hasiba va boshqa-boshqa bandani hamma amallarini, hattoki ko'zga ko'rinmas zarracha bo'lgan yaxshilik-u yomonligini Alloh taolo hisob kitob qiladi. Lekin banda ana shu qiyomat kunining hisobidan oldin bu dunyoda o'zini o'zi hisob kitob qilib yurishi kerak. Alloh taolo Qur'onda faltanzur nafsum ma qaddamat li g'adin dedi. Har bir nafsi nazar solsin, ertangi kunga nimani tayyorlab qo'ydi? Ertangi kun qiyomat kuni. Qiyomat kuniga nima tayyorladi? Qancha namoz o'qidi? Qancha roza tutdi? Qancha zakot berdi? Necha marta haj qildi? Qancha yaxshilik amallarini qildi-yu, qancha yomonliklarni, betavfiqliklarni tark qildi? O'zi bir nazar solib qo'ysin. Chunki ertaga baribir hisob kitob bo'ladi. Ertaga baribir hisob kitob bo'ladi. Ana shu muhasaba har bir shaxs o'zini o'zi, o'zini nafsini o'zi kunda hisob kitob qilib borishi kerak. Bu juda ulug' maqom, nihoyatda foydali bir maqom hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytardilarki, ey Allohning bandalari, Allohga tavba qilinglar. Men har kuni 100 marta tavba qilaman. Allohning payg'ambari, Qur'onni qabul qilib olayotgan zot, Alloh Qur'onda avvalgi va oxirgi gunohlarini kechib qo'ygan zot har kuni 100 marta tavba qilar ekan. Nima uchun? Nafsni muhosabasi uchun. Demak, biz alal aqal 100 marta qilishimiz kerak. Bo'lmasa ko'proq tavba qilishimiz kerak. Ko'proq hisob kitob qilib, nima bo'lyapti, qayerga ketyapti, mana shuni hammasini chorasini ko'rib turishimiz kerak. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytardilar: "Hasibu qabla an tuhasabu va zinu a'malakum qabla an tuzanu." O odamlar, qiyomat kuni hisob kitob qilinglaringizdan oldin o'zlaringiz hisob kitob qilib olinglar. Qiyomatda amallaringiz taroziga qo'yilishdan oldin o'zingizlar bir tekshirish uchun tortib olinglar. Kam chiqadimi, ortiq chiqadimi, bu yoqqa nima bo'ladi, hisob kitob bo'lib tursin o'zingizda. Ana shu ma'no, demak, nihoyatda zarur, lozim, lobut narsa hisoblanadi. Tojirlarni aytdik, hisob kitobini. Tojirlar bir kun savdo molini berib, xizmatchilarga savdoga qo'ysa, kechqurun hammasini hisob qiladi. Ahmad qancha olib ketdi, qancha qaytarib keldi, necha pul oldi, necha pul foyda tushdi. Toshmat nima qildi? Haftarga yana haftada kattaroq tekshirish bo'ladi. Oyning oxirida yana kattaroq, yilning oxiriga kelganda undan ham kattasi. Demak, mol, dunyoning molini hisob qilganda, oxiratning molini nimaga hisob qilinmaydi? Demak, banda avvalgi savdo shartnomasi bo'yicha aqlini ishlatib har kuni demak nafsini hisob kitobini qilib turish kerak. Hay nafs, bugun tijoratdan qancha foyda tushdi? Ya'niki farz, vojib, sunnat amallarni, amali solihlarni qilib qancha savob ishlading? Demak bu nafs savdosining tijoratining foydasi savob,
fazilatlar bo'ladi. Yaxshi axloqlar bo'ladi. Zarari gunoh, isyon. Ana qarasin, zarar topgan bo'lsa darrov o'zini o'g'nasin. Zararini o'rnini to'lg'izishga harakat qilsin, qo'shimcha ibodat qilsin, kechalari uxlamasin, hisobini to'g'ri qilsin. Ana muhosaba mana shu tarzda bo'ladi. Undan keyin muaqaba maqomi bor. Muaqaba degani nafsni yo'l qo'ygan xatolari uchun jazolash. Nafsini kuzatib turibdi, u yoqda bog'lab qo'ygan u. Ha, murabatada bog'lab qo'ygan, shartnoma tuzilgan. Qarasa, nafs hakkalab ketibdi-da, shartnomadan chiqib gunoh ishni qilib qo'yibdi. Endi gunoh ish qilgan bolasini odam tergab turib jazolaydi. Xodimini tergab turib jazolaydi. Xizmatchisini, savdogarini, tijoratchisini olib kelib jazolaydi. Zarar keltirsa to'latadi. Ha? Ma'naviy jihatdan bir nima bo'lsa kaltaklaydi, qamab qo'yadi, boshqa qiladi. Demak, nafsini ham shuna qilish kerak. Hisob kitob qilsin. Zarar keltiribdimi? Demak, zarariga jazosini olsin. Ana ulamolarimiz, mashoyixlarimiz aytadiki, mabodo nafs qorin shahvatiga ergashib, harom narsani yeb qo'ygan bo'lsa, uni och qoldirib jazolash kerak. Mabodo nafs ko'zni zinosiga yurib, haromga nazar solib, gunoh qilgan bo'lsa, ko'zini o'sha nazardan man qilib, qiynab, jazolasin kerak, ikkinchi qaramasin. Mana shunda qilib, har bir gunoh uchun nafsni jazolab tursa, bir ikkidan keyin o'zi hadiksiraydan bo'lib qoladi. Yana jazoga yo'liqmaslik uchun gunohni qilmay qo'yaverish kerakligiga yurib qoladi. Ana undan keyin mujohada maqomi keladi. Mujohada degani bor imkoniyatni ishga solib harakat qilish. Jiddi jihat deydi bizda. Bunda banda nafsini yo'l qo'ygan kamchiliklari uchun ana shu bor imkoniyatlarini ishga solib o'rnini to'lg'izishga harakat qiladi. Zirak turadi. O'sha harakatini joyiga qo'yishga kamchilikni o'rnini to'lg'izib yopib qo'yishga harakat qiladi. Endi ulug'larimizni shu mujohada bobida qilgan harakatlarini hozir biz aytadigan bo'lsak, o'zimiz kimligimizni o'ylashimiz ham uyatli bo'lib qoladi. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bir marta asr namozida jamoatdan kech qolganlari uchun 200 ming dirhamlik yerlarini sadaqa qilib yuborgan ekanlar. Nafslari nimanidir tortib jamoatga yetolmay qolibdi. Bormagan emas, yetolmay qolgan. Jamoatga kech qolganligi uchun uni o'rnini to'lg'izishga 200 ming dirhamlik yerni sadaqa qilib yuborgan. Biz o'zimizni o'ylab, o'zimizni bahomizni qo'yib olaveramiz. U kishini o'g'illari Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu qachon bir sabab bilan jamoatdan kech qoladigan bo'lsalar, o'sha kuni kechasi uxlamasdan ibodat qilib chiqib, o'rnini to'lg'izardilar. Kechasi bilan uxlamasdan jamoatdan kech qolganligi uchun boshqa gap yo'q. Mana shu holatlarni demak biz juda yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Nihoyatda ehtiyotlik bilan harakat qilishimiz kerak. Ibrohim ibn Adhamni uyiga bir mehmon kelibdi. Shu mehmon rivoyat qilyapti. Ya'ni bu ulug' katta bir shayx dunyoga nomi ketgan ibodat bilan taqvo bilan mehmon endi niyati shu odamni har bir harakatidan o'rnak olish. Kirib uyida tursa, u odam yotishga tayyorgarlik ko'rayotgan ekan, Ibrohim ibn Adham. Bitta ridoga o'randi.
va yonboshi bilan yotdi, kechasi bilan qimir etmadi deydi. Umuman qimir etgan sharpa bilinmadi. Ertalab ozon aytiluvdi, turib namozga kirib ketyapti. Man deydi, o'zimni tutib tura olmay, "O, tahorat qilmadingiz-ku?" dedim deydi. Ridoga boshingizni burkab olib, kechasi bilan uxlab chiqdingiz. Endi hozir tahorat qilmay namozga kirib ketyapsiz. Bu qanaqa gap desam, "Voy bola, man kechasi bilan jannatimdan do'zaxni orasida yurib chiqdim, uxlaymanmi o'zingda?" dedi. Ana nafsni tergash, mujohada qilish, o'sha nafsni joyiga qo'yib jilovlash, gunohga, yomonliklarga, birovga ozor yetkazishga, kishilarga zarar yetkazish, ibodatlardan qolish yoki boshqa taraflarda odamlarimiz, ulug'larimiz qay darajada bo'lishgan. Bularni hammasi siz bilan bizga ibrat o'rnak bo'lishi kerak. O'zimizni bir taroziga solib ko'rishimiz kerak. Nafsni pokligi, axloqni sayqali uchun murobata mukammal bo'lishi uchun 6-chi maqom muotaba maqomi bor. Itob degani koyish. Mo'min musulmon inson o'z nafsini doim koyib turishi kerak. Bir narsani qilmasa nimaga qilmading deb qo'yish kerak. Xatoga yo'l qo'ysa nimaga xatoga yo'l qo'yding deb qo'yish kerak. Kamroq amal qilsa nimaga ko'proq qilmading deb qo'yish kerak. Doimiy ravishda faqat yaxshilikka intilish kerak. Kecha ham aytib o'tdik, bugun kechagidan yaxshiroq musulmon bo'lish kerak. Ertaga bugungidan yaxshiroq bo'lish kerak. Agar men bir kun yashab yana avvalgi kunday holimda turaversam, meni taraqqiyotim yo'q. Kechagidan bugun men afzal musulmon bo'lishim kerak. Ertaga bugungidan yaxshi bo'lishim kerak. Agar shuni qila olmasa, men nafsimni koyishim kerak. Malomat qilishim kerak, so'kishim kerak. Mana shu holatlarni biz mana alhamdulillah dars qilib o'rganyapmiz. Sekin-sekin o'zimizga singdirib, men doim takrorlab aytayapman, bizni boshqalardan farqimiz gapni eshitib qo'yib shunaqa gap bor ekan deb ketaverish emas. Balki bu gapni eshitgandan keyin amal qilmay yurgan narsamiz gapni ichidan chiqsa, shunga amal qilishga mahkam yopishish kerak. Qudrati yetganicha, imkoni bo'lganicha sekin-sekin inshaalloh to'lg'azilib borilaveradi. Hammasi yuqori bir saviyaga chiqadi, hammasi yaxshi bo'ladi. Ana shunda yana takrorlab aytaman, nima uchun namoz o'qib turib palonchilar yolg'on gapiryapti degan savolni bizga bermaysizlar keyin. Nima uchun roza tutib turib odamlar bir-birini aldayapti, mulun molini olib qochib ketyapti degan savol chiqmaydi, chunki haligi gaplar borda. Biz hozir shularni qilmaganimiz uchun namoz o'qisak ham, roza tutsak ham, hajga borib kelsak ham noshariy ishlarni o'zimizga ilashtirib olyapmiz. Ruhiy tarbiyamiz oqsoq, qalb pokligi bilan shug'ullanganimiz yo'q, axloqimizni o'g'nash uchun ilmiy dars olganimiz yo'q. Inshaalloh bo'ladi bularni hammasi va yo'lga qo'yiladi va inshaalloh bularni samarasidan hammamiz yaxshi bir foydalangan bo'lamiz. Munofiqlar, islom dushmanlari boshqa jabhalarda musulmonlarga kuchlari yetmaganlaridan so'ng aynan axloqiy jabha, axloqiy sohani tanlab, mana shu yerda musulmonlarga zarba berish payidan fitna uyushtirganlar. Ular payg'ambar alayhisolatu vasallamning eng yaxshi ko'rgan ayollari Oysha onamizni haqida to'qima, yolg'on, bo'xton, ayblov tarqatganlar.